أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم محترم برادرلر. Bugun sizlarning e'tiboringizga Takvir surasining fazilati haqida havola qilamiz. Bir inson uyi sehr qilingan deb taxmin qilsa, Takvir surasini boshidan oxiriga qadar o'qisa, Alloh taolo haqiqatni, ya'ni uyining sehr qilib qilinmaganini bildiradi. O'zini sehr qilingan deb taxmin etgan inson bu surani boshidan oxiriga qadar o'qisa, sehrning kuchi yo'qoladi. Bu sura o'qilganda Alloh taolodan har qanday masalada yordam so'rash kerak. Dunyo va oxiratda marhamatga erishish uchun bu surani tez-tez o'qib turish tavsiya qilinadi. Ushbu sura yomg'ir yog'ayotganda o'qilib, Alloh taolodan nimaiki so'rasa albatta so'raganini beriladi. Takvir surasi mushk ambarga o'qilib, undan ko'ziga surilsa, ko'zning nuri ortadi. Ushbu surani kim o'qib yurishga odatlangan bo'lsa, Alloh taolo yaratgan barcha mahluqotlarining ko'ziga salovatli ko'rinadi va har yerda so'zi va suhbati tinglanib, inobatga olinadi. Vallohu alam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.